Hozir tepaga bo'laman shu. Aha. Qancha. Antibrik olganlar bittadan kommentariy yozib qoldiraylik. Bu antibrik yaxshimi, yomonmi, shuni bir yozib kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu Farg'ona Yazivondan chiqqan antibrik bu. O'zi yo'q. Antibrikka telefon qilayotganlar imkon darajasida effekt berami degan savolni bermanglar, iltimos ona. Karatsa ekan, joyimiz torlik qilyapti uni. Karatsligini ko'rsatish uchun. Ya u shaqillagan juda ko'rinyapti bu. O. Aslida tirnoq. Ay joningdan. Joningdan. Maza qildi oyog'imni. Shamol. Baylashga bitta e'tibor berib qo'yinglar. Va baylashda shu o'ta kalta qilib baylanadi. O'shanda effekti xudo xohlasa 100% effekti bor bu antibrikda. Garantiyali. Gapirsam bo'ladimi bemalol? To'g'ri endi. Nima, buni to'g'risi oyog'ini borib to'rt yoqqa tortadan sog'olmadim man. Shunaqa qiynadi bu. Onayning juda qattiq qiynadi mani qiynaganda ham bu. Gapirganlar chiqish kerak o'zi asli bunga. Ha, bu o'sha gapirganlarim chiqishi kerak man. O'sha bu molda agar shu chempion ekandan xullas ham tepish bo'yicha bor. Bittaman man sizga ko'rsam arqamlarni ham ko'rsatib qo'yaman. Arqamlarni borib jiqqa ayirib tashlayapti, uzib tashlayapti bu. Tepmaydi o'zi, tepmaydi o'zimi bozorda? E bozorda buni tepmaydi deb beradi. Ha. O'sha gazni tepdimi yo tepmadimi? E buni man to'g'risi Novos bozoriga shuni aylanib o'tgunimcha dadam tap olib qo'yibdi buni. Ya'ni hozir bu dadam o'zi ertaga olib chiqib sotib yuboraman desam, anundagi sodirsa qolaveradi deyapti o'zi. Ana apparat. Agar mana shu mol shuni sodiradigan bo'lsa, man ertaga bozorda ham shuni atkaz qilaman, och qondim tinch qulaman pochchaman. Shuni Toshkentga ishlagan bo'lib ketaman to'g'risi. Menga o'sha yaxshi ekan. 2 minut bo'ldi videolar ham. Siz shu uzoqroqdan olaymi endi bitta? Jana namozlar. Qo'chchi ayani o'zi. Bu katta ekan. Ha? 3 razmerga to'g'ri katta ekan. Katta kichik ham bo'laveradi. Birga qo'yib ko'raymi? Hop, qani? Qo'chchi. Birga ko'ramiz. O, ana. Birga qo'ysam nari tomoni 2da turibdi. Bunisi 2da turibdi, bunisi 1da turibdi. Aha. Qani Yana toraytirib ko'raymi? Ha? Bitta sog'ib ko'ringchi, qani nimadir ekan. Baqirma, nima sog'am? E shuni yelimni shuni tortib ko'ringchi, qani nimadir ekan o'zi. Gapiramiki. Ya, Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Zayoni ko'rinyapti hozir. Oyoq ko'tarish esidan chiqib qoldimi olimi, bor ha? Chiqib qoldimi? Paqir olib kelaymi yo shuni sog'ib ko'raylikmi? Paqir uzoqdami yo mashdan? Uzoqda uni. Ha, uzoqda qo'yavering. E shuni sog'ing, mana oyog'ini ko'tarish esidan chiqib qoldimi? Ha. Hozir tepaga ham olaman shu. Aha. O otangizga rahmat degan. Shunaqa qilishami, mol bozor Ha. qo'liga soatda. E otangizga rahmat. Mana shu hozir shaqillatib tepib uni yaqinlashtirmayotgan mol. Ana shuni ushlab turing endi, men o'zim ham bitta sog'ib ko'rmoqchiman mana. Ha. Ushlab turasiz endi. Jonivor. Ye. Ana tepayotgan mollar. Jonivor. Endi eskirib bosa botsa qolaveradi. O joningga. Hozir 2 litr sut borami, ha? 2 litr, 3 litr sut 3 bor. litr. 3 litr sog'dik o'zimiz. Bu qanchaga oldingiz o'zi buni? Buni 12 million 600 mingga oldim. 12 million 600 ga yangi qo'rg'on, Qo'qondan. Yangi Qo'qon, Qo'qondan oldim mana. Karatez chiqadi mana. Buni davosi o'zimizda ekan mana. Nomi nima deysizmi? Bu antibrik bu. Antibrik. Antibrik. Zo'r narsa. Hozir bu endi shuni ushlab turingmi bitta? Ha, ko'raman. Ha. Ammo qo'lingizga o'xshayveradi, temirga qadab qo'ymasin. Ha, endi Jinnilik qiladi. boshladi yana. Ha, endi olgandan keyingi holatini ko'rsatib qo'yaymikin do'dimni? Ha, Mana olib tashlagandan keyin. tirilib olyapti. Tiralib olyapti, jonivor jicha. Aqab turganda. Ha, bu qo'rqyapti. Bo'pti. Bo'laveradi. Ha, sog'dirmadi mana o'zida. Bu размер da ko'rib olingda buni. Bu tevasidagi mana uni salafan, mana nimasi, стреч i, стреч ini olib tashlaysiz. Tevasida mana salafani bor mana. Buyog'i birda. Bu birda turibdi mana, birinchi размер da. Mana ikkinchida turibdi mana. Ikkida turibdi. Shuni o'tkazib turib, manga o'tkazib qo'ysa bo'ldi ekan. Ha, shu. Shu do'ng'azasiga o'tib qolsa bo'ldi. Buni qo'yayotganingizda, ha, yoniga borib qo'ymaysizda, uzoqdan mana. Hozir. Hali uzoqdan bu chotiga ilganingizda mol ham yaqin turma. Bundaroq turib mana. Bag'dan turib mana bu terisi bor mana, tortilyapti. Bag'dan turib bunday tortasiz. Tortganingizda o'zi.